Yana bir firibgarlik Toshkent shahrida kuzatildi. Aniqrog'i, jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudida 2 nafar firibgar ayolning sud ishi ko'rib chiqildi. Sudlanuvchilar oilasi va jamiyat uchun ijtimoiy foydadagi mehnat turi bilan shug'ullanmasdan, o'zgalar mulkini talon-toroj qilish bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlarni qasddan sodir etib kelishgan. Siz tasvirlarda ko'rib turgan ko'p qavatli uy poytaxtimizning Yunusobod tumani 8-mavzesida joylashgan 42-chi uy. Bir qarashda bu uyning boshqa uylardan farqi yo'q, lekin uning ikki yo'lagi bor. Ya'ni biridan kirish, ikkinchisidan esa chiqish mumkin. Jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudida ishi ko'rib chiqilgan o'g'irlik, firibgarlik va talonchilik jinoyatlarini sodir etgan ikki nafar ayol esa buni yaxshi bilishgan va o'z jinoyatlarini xuddi shu yo'l bilan amalga oshirishgan. Dugonam homilador edi. Uyumda 3 oycha yashadi. Kelgan uyimdan uje chiqib ketgan edi. Uje tug'ish yaqin bo'lganiga, boradigan joy yo'q bo'lgani uchun men bir qiz bilan birga chiqqan edim ko'chaga. Uni joylayman. Ko'chada qolmasin deb chiqqan edim. Rejani o'tkazgan, men bajargan odam bo'lganman. Uy sharoitimizda bo'lmay qo'ygan, kvartiraga chiqishimizga to'r kelib qolgan, kvartiraga pul bo'lmay qo'ygan. Shuning uchun erkaklardan telefonni olib ketib qo'yganmiz. Bolani ko'tarib o'tirardi mashinada. U kirardi. Podezga kirardi. Telefon olib, yo podezdan chiqardi. Keyin menga telefon qilardi, qayerda turibsan derdi. Begina nomerlardan qilardi. Shu yerdaman derdim, shu o'tirgan mashinamga chiqib o'tirardi. Nima qilardi telefonni olib? Olganingizdan keyin nima qilardi? Menga bozorda sotganmizdi. Sudlanuvchilar 2021 yilning sentyabr oyidan to oktyabr oyiga qadar fuqarolar ishonchiga kirib, ularning mol-mulkini talon-taroj qilishgan. Yunusobod dehqon bozori oldiga Yandex'ga chaqirishdi, Comfort tarafi bilan keldim, mahalla bildirishdi, olib bordim. Kvartirasi podiz ekan. Telefonni berib turib, onamdan pulni olib beraman dedi. Xo'p deb berdim, ishonib endi buni olib podiz uyog'idan qochib ketdi. Ketidan bilib qolib quvladim, o'zi sal kechroq yetib bordim. Bular biz nomer Cobalt'da var idi. Endi men bir qizimni oldida eslamayman, lekin yosh yigit Cobalt 5 nomer bu qizdan eslayman. Prokuror xulosasi sudlanuvchilarning o'z aybiga iqrorligi, yetkazgan zararlari qoplangani, qaramog'ida voyaga yetmagan bolalari borligini inobatga olib, sud quyidagicha hukm chiqardi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 168-chi moddasi 3-chi qismining B bandi 169-chi moddasining 2-chi qismini V bandi. 166-chi modda 3-chi qismini A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-chi moddasi tartibida uzil-kesil o'tashlik uchun 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Shuningdek, sudlanuvchilarga ozodlikni cheklash jazosining qoidalari tushuntirilib, ularga o'z hududlaridan chiqmaslik, kech soat 20:00 dan ertalab soat 7:00 gacha uylarida bo'lishlik talabi qo'yildi. Gulnora Qoraboyeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.